Adrenoblokatorlarni, ya'ni adrenolitiklarni alfa adrenoblokatorlardan boshlaymiz. Alfa adrenoblokatorlar ham mimetiklarga o'xshab noselektiv va selektivga bo'linadi. Noselektivda bunda ham alfa 1 hamda alfa 2 adrenoreseptorlarga ta'sir qiladi, ya'ni ularni falajlashi natijasida blokatorlik vazifasini bajaradi. Bunga fentolamin preparatini etishimiz mumkin. Alfa 1 adrenoblokatorlar, ya'ni selektiv faqatgina alfa 1 ga ta'sir qiladigan adrenoblokatorlarni ikkiga bo'lishimiz mumkin. Ya'ni alfa 1 adrenoreseptorlarimiz o'zining ichida joylashishiga ko'ra yana alfa 1A, alfa 1B va alfa 1D guruhlarga bo'linib ketadi va mana shu uchalasiga ham ta'sir qiladigani bizda prazazin va doksazazin va bundan tashqari dehidroergotoksin Trapofen va sermiyonlar kiradi. Alfa 1A ni o'ziga ta'sir qiladigani tomsolazin hisoblanadi. Alfa 1A retseptorimiz prostata bezidagi silliq mushaklarda ko'pligi jihatidan farq qiladi. Ya'ni 70% gacha bu retseptor uchratishimiz mumkin va tomsolazin ko'proq shu prostata beziga nisbatan qo'llaniladi. Alfa 2da yohimbin hozirda deyarli qo'llanilmaydi, faqatgina farmakologik izlanishlarda qo'llanishi mumkin. Endi fentolamin ham deyarli qo'llanilmaydi. Chunki negaligini hozir birga ko'ramiz. Fentolamin noselektiv ta'sir qilgani uchun u ham alfa 1 ga ham alfa 2 ga ta'sir qiladi va buning natijasida o'sha qo'llashga qarshi narsa kelib chiqadi. Fentolamin mesela parenteral organimizdan keyin u ta'sir qiladi. Alfa 1 adrenoblokator va alfa 2 adrenoblokator bo'lib ta'sir qiladi. Natijada qon tomirlarida torayish kengayish kuzatiladi. Ya'ni o'zi normal holatda alfa retseptorlarimiz tomirlarni torayishiga xizmat qilardi. Blokatorlarimiz esa ularni kengayishiga ta'sir qiladi, ya'ni vazodilatator. Vazus tomir va dilatatsiya bu kengayish hisoblanadi. Vazo dilatatsiyaga olib keladi. Qon tomirlar toraygandan keyin albattaki umumiy periferik tomir qarshiligi tushib ketadi. Buning natijasida umumiy arterial bosim tushadi. Qon bosimi desa ham bo'ladi. Qon bosimi tushadi. Va buni natijasida vazodilatatsiya bo'lgandan keyin bilamizki yuragimizdan qon tomirlar chiqadi va ularda baroreseptorlar bo'ladi. Baroreseptorlar ya'ni bosimni sezadigan reseptorlar bo'ladi. Bu baroreseptorlar bosimi tushib ketganini sezgandan keyin o'sha birinchi videoda ko'rib o'tganimizdek darrov o'sha uzunchoq miyada tomir markazini qo'zg'atadi. Va buning natijasida yurakni ishini kuchaytiradigan ta'sir ko'rsatadi va taxikardiya kelib chiqadi. Bu retseptor orqali sezilib markazdan kelayotgani uchun reflektor hisoblanadi. Ya'ni medikament doza emas, chunki bu yerda dori to'g'ridan-to'g'ri yurakka ta'sir qilmayapti, balki qon tomirlarga ta'sir qilishi natijasida bosim tushib, u yurakni taxikardiyasiga, ya'ni tez urishiga olib kelyapti. Bundan tashqari, alfa 2 adrenoreseptorlar yana ko'rib o'tdikki, sinapsi presinaptik membranasida alfa 2 adrenoreseptorlar bo'lardi. Ular noradrenalinni ajralishini kamaytirardi. Natijada noradrenalin kamayardi va alfa 1, alfa 2, alfa beta 1 adrenal reseptorlarga ta'siri kamayardi, lekin
Agar fentolamin alfa 2-ga ta'sir qilgandan keyin fentolamin alfa 2-ga ta'sir qilsa, buni blokatorlaydi. Natijada men bu noradrenalinni chiqishini, ya'ni sinaptik bo'shliqqa chiqishini tormozlashini u tormozlaydi. Natijada noradrenalin normal holatda normal bo'lib chiqadi va adrenal retseptorlarga ta'sir qilishi natijasida bitta birda yurak ishini kuchaytirib yuboradi. Alfa 1 va alfa 2 da yana qon tomirlari torayishiga olib keladi. Chunki adrenal mimetik ta'sir qiladi. Shuning uchun ham botdan vazodilatatsiya qilib turib, botdan vazokonstriktor vazifasini bajaryapti. Ikkita tomondan ham taxikardiya kelib chiqyapti. O'shaning uchun ham fentolamin qo'llanilmaydi. Keyingisi, keyin yana bitta narsa bor. Men bu ta'sirida, men bu sinaptik bo'shliqqa noradrenalin ko'p chiqishi ta'sirida bu birinchi, ikkinchi va uchinchi ta'sir bo'ladi, ya'ni tremor kelib chiqadi. Qon tomirlari muskullarni, skelet muskullarni ishini tezlashishi hisobiga qaltirash, ya'ni tremor kelib chiqadi. Endi ko'rib chiqamiz alfa 1 adrenal retseptorlarini. Alfa 1 adrenal retseptorlarda alfa 1 adrenal blokatorlarni ta'sir qilishi, bunda bo'yicha aytib o'tganimizdek, doksazazin, prazazin va tamsolamin va yana preparatlar bor, ular ham xuddi shunga o'xshab ta'sir qiladi. Birinchidan, farmakologik effektlari, gipotenzivlik effekti bor, ya'ni gipotenzivlik xuddi bo'yicha ko'rib chiqqanimizdek, tomirlarni kengaytirishi hisobiga o'sha vazodilatatsiya bo'ladi. Vazodilatatsiya, ya'ni tomirlarning kengayishi hisobiga arterial bosim tushadi yoki qon bosimi tushadi. Qon bosimi tushadi. Va gipotenziya degani bizda qon bosimini tushishi degani. Keyingisi hipolipidemik xossasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda ikki xil jarayon ro'y beradi. Birinchi jarayon bunda gipolipidemikda birinchi bo'lib zichligi juda past lipoproteinlarni kamayishi kuzatiladi. Triatsilglitserollarni kamayishi kuzatiladi va zichligi yuqori lipoproteinlarni konsentratsiyasi qonda oshishi kuzatiladi. Bu qanaqa holat hisobiga? Birinchidan, qon tomirimiz masalan normal holatda torroq bo'lganda, unda lipoprotein lipaza, bu lipoproteinlarni parchalovchi hisoblanadi. Lipoproteinlar bilamizki, xolesterol va triatsilglitserol, ya'ni lipidlarni tashuvchilari hisoblanadi. Buni natijasida lipoproteinlarda kelgan lipidlarni lipoprotein lipazalar parchalaydi va ularni masalan yog' kislotasi, masalan triatsilglitserol yog' kislotasini 3ta yog' kislotasi va glitseringa ajratish mumkin. Xullas parchalab tashlaydi. Bo'laklarga parchalab tashlaydi va agar qon tomirimiz adrenal blokatorlar hisobiga kengaygandan keyin tomirlardagi lipoprotein lipazalarini hajmi ham ortadi, soni desak bo'ladi va buni natijasida xuddi shu jarayon yanada ko'payadi. Masalan, boshda 3ta degan bo'lsak, 6ta, 7ta qiladigan bo'lsak, uning natijasida hosil bo'ladigan mahsulot ham ko'payadi va bu uje lipid emas. Va nega aynan bu ikkalasi pasayyapti, bu ko'payapti? Chunki zichligi juda past lipoproteinlar bilamizki, triatsilglitserol, ya'ni 3ta yog' kislotali glitserinni hujayraga tashib beradi va hujayraga tashib bergandan keyin uni olib parchalangandan keyin uni olib ketadigan zichligi yuqori lipoproteinlar olib ketadi. Olib kelayotganini va o'sha triatsilglitserollarni parchalayotgan
lipaza bo'ladi va tayyor mahsulotlarni olib ketish kerak. Zichligi yuqori bo'lgan lipoprotein o'sha tayyor mahsulotda ko'payib ketadi. Shuning natijasida bu ko'payib ketadi va ikkinchi versiyasi ham bor. Ikkinchi holatda masalan hujayra bo'lsa, mamutda retseptor bor va lipoprotein kelib bu yerga kirgandan keyin endotsitoz bo'lish kerak va bizani blokatorlarimiz bu retseptorlarni qo'zg'atishi natijasida bu jarayon kuchayadi va hujayraga kirgan lipoproteinlar zichligi yuqori bo'lgan lipoproteinlar olib ketib lipidlarni bular olib ketishi hisobiga bular konsentratsiyasi oshyapti. Uchinchisi prostata bezining xavfsiz gipoplaziyasida uroselektiv hisoblanadi. Ya'ni qanaqa qilib? Faqatgina birinchidan tamsolaminni gaplashamiz. Tamsolamin birinchidan sidik qopini bo'ynini bo'sh o'sha silliq muskullarini va prostata bezidagi silliq mushaklarni bo'shashtirishi hisobiga sidik ajralishi ko'payadi va bundan tashqari mana bu birinchi guruh ya'ni doksazazin va prazazinlarni dozasini ko'proq miqdorda berganimizda bu yerda qizuvroq jarayon ketadi. Ya'ni bu moddalar o'sha mana bu prostata bezini xavfsiz giperplaziyasi ya'ni hujayralarini proliferatsiyasi ko'payishi ortib ketadi va bu yerda masalan hujayralar bo'lsa ularni yuzasida retseptor bo'ladi va retseptorga ta'sir qilingandan keyin u yerda bir necha jarayonga kelib apoptoz qiluvchi retseptorlar fermentlar rivojlanadi va xuddi shu retseptorlarni biz alfa blokatorlarimiz bilan alfa adrena blokatorlari biz bilan ta'sirlaganimizda, ya'ni mana bu doksazazin va prazazinlar bilan ta'sirlaganimizda apoptozni kuchaytirib yuborish natijasida bizda o'zi bo'yotuvda giperplaziya, ya'ni hujayralar ko'payib ketadi. Biz apoptozni ko'paytirib, ya'ni apoptoz bu hujayrani o'sha o'lishi bo'ladi, o'ldirib hujayralarni bu kasallikni o'zgina bo'lsa ham kamaytirib turamiz. Ya'ni prostata bezini hajmi kichrayishi hisobiga sidik yo'li ochiladi. Birinchidan, ikkinchidan muskullarni ham bo'shashtirib, yanada o'sha sidik chiqarilishiga yo'l ochib beryapti. Endi bu moddalarni faqat noxush, ya'ni побочный effektlar bo'ladi, noxush vaziyat keltirib chiqaradiganlar bo'ladi. Birinchidan bu ortostatik gipotenzivligi hisoblanadi. Masalan, bu moddalarni qo'llanilayotganda birinchi dozasini kamroq miqdorda berib, keyin o'rgatib borish kerak, ozgina-ozginadan ko'paytirib. Bo'lmasa birdaniga o'sha gipotenziya, ya'ni kuchli qon bosimini pasayib ketishi kuzatilishi mumkin. Yozamiz. Noxush oqibatlari. Ya'ni o'sha побочный effektlari. Birinchisi ortostatik gipotenziya. O'sha aytib o'tganimdek, birinchi marta qo'llanilganda kuchli qon bosimi tushib ketishi mumkin. Shuning uchun masalan 1 mg'dan boshlab sekin-sekin, masalan, kerakli 20 mg'gacha bo'lgan miqdorni birinchi kundan 20 ni berib emas, sekin-sekin o'rgatib berish foyda beradi. Keyingisi bosh aylanishi, bosh og'rig'i. Bu o'zi ko'pgina dori moddalarida bosh aylanishi, bosh og'rishi berishi tabiiy, faqat buni hozir mana bu holatga bog'lashimiz mumkin. Ya'ni gipotenziya, ya'ni bosim pasaygandan keyin miyaga qon borishi ham pasayadi. Buni oqibatida o'sha bosh aylanishi, bosh og'riqlari kuzatilishi mumkin va uchinchisi bo'ladi reflektor tahikardiya. Buni aytdikki, o'sha
qon tomirlarini kengayish hisobiga vazodilatatsiya bo'ladi. Vazodilatatsiya umumiy periferik qon tomir qarshiligini tushiradi. Buning natijasida qon bosimi pasayadi va bu baroreseptorlarning qo'zg'atilishi hisobiga markaziy nerv tizimida balanslash uchun taxikardiya keltirib chiqaradi, ya'ni yurakni taxikardiyasiga reflektor, ya'ni bu yerda tomirlar kengayotganda, qon bosimi tushib ketayotganda, organizm o'zi reflektor balans qilish uchun yurakni tez ishlatadi va qon bosimini pasayishini oldini olmoqchi bo'ladi. Alfa-katrin reseptorlar biz aytib o'tdikki, uncha hozir qo'llanilmaydi.